Qirg'izistonda o'qiyotgan o'zbekistonlik talabalar ommaviy ravishda o'qishini O'zbekistonga ko'chirish harakatida. Bunga O'zbekiston ta'lim vazirligi tomonidan 6-fevralda chiqqan buyruq sabab bo'lgan. O'zbekiston oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligining rasmiy Telegram kanalida tarqatilgan ma'lumotga ko'ra, Tojikiston, Qirg'iziston va Qozog'istondagi oliy ta'lim muassasalarida tahsil olayotgan o'zbekistonliklarga o'qishini o'z respublikasidagi oliy ta'lim muassasalariga ko'chirishga ruxsat berilgan. Buning uchun talabalardan pasport nusxasi, ariza reyting daftarchasi yoki akademik ma'lumotnoma nusxasi talab qilinadi xolos. Ular hech qanday sinovlarsiz O'zbekistondagi oliy o'quv yurtlariga qabul qilinadi, deyiladi vazirlik tarqatgan ma'lumotda. Ba'zi ommaviy axborot vositalari o'qishini O'zbekistonga ko'chirmoqchi bo'lganlarga o'shdagi oliy o'quv yurtlari hujjatlarini bermayotgani haqida yozishgan. Ammo talabalar hozirda bu borada biror muammoga duch kelmayotganini aytmoqda. Amerika ovozi bilan suhbatlashgan talabalardan biri Husniddin Ismailov O'sh davlat universitetining tibbiyot fakultetida o'qiydi. U O'zbekiston ta'lim vazirligi talab qilgan barcha hujjatlarni topshirib, Toshkentdagi oliygohlardan birida o'qishini davom ettirishga umid qilmoqda. Bu yerda dokumentlarimizni pechat urdirish ozgina qiyinchilikka uchradi. Keyin hozir yo'q, hozir yaxshi. Kecha hamma dokumentlarini to'g'irlab bo'lgan, aksariyati qolganlari yana to'g'irlashatmoz. Hozir nimani kutyapsizlar o'zingizdan? Hozirmi? Hozir biz u yerdan anaqa prikazim chiqqanimiz uchun baribir shu yer talabasimiz, o'qib turishga majburmiz. Qirg'iziston oliy o'quv yurtlarining rasmiylari O'zbekistondan kelgan talabalar o'qishini ko'chirish harakatida yurishganini tasdiqladi. Ammo Qirg'iziston qonunlariga ko'ra o'qishni birinchi kursdan ko'chirish mumkin emas, deydi O'sh texnologiya universitetining matbuot kotibi. Uning aytishicha, hozirda o'zbekistonlik birinchi bosqich talabalariga akademik ma'lumotnomadan tashqari boshqa barcha hujjatlar berilyapti. Ammo akademik ma'lumotnoma birinchi kurs tugatilmaguncha berilmaydi. Universitet vakili shuningdek O'zbekiston elchixonasi ham to'laqonli ma'lumot bera olmayotganini qo'shimcha qildi. Kecha O'zbekistonning posoli keldi Bishkekdan. O'shdagi studentlar meni kecha O'zbekiston elchisi Bishkekdan kelib, O'shdagi talabalar bilan uchrashdi. Ular ham shu ma'lumotlarni aytyapti. Ular ham qaror chiqqanini tasdiqlaganiga qaramay, bu ish qanchalik darajada amalga oshishi bo'yicha to'liq tasavvurga ega emasliklarini aytishdi, deydi matbuot kotibi. Biro qanchalik deyngilda qavlat deyotgan ma'lumotlarda da bunday chin to'g'ri ma'lumot yo'q. O'zbekistonlik talabalar mazkur qarorni sevinch bilan kutib olishgan bo'lsa-da, kutilmagan qaror ortidagi sabab nima ekanini bilmaydi. Yo, mana chet elda tarqalgan har xil viruslar sabab bo'ldimi? Keyin bu yerda studentlar ko'pchiligi ko'pda. Keyin bu yerda to'laydigan kontraktimiz o'zimizga to'lasak, davlatni manfaatiga to'g'ri keladi-ku. O'zbekistondan kelgan talabalar bilan suhbat davomida ma'lum bo'lishicha, ular ta'lim vazirligi talab qilgan hujjatlarni topshirib, natija qanday bo'lishini kutadi endi. Agar u yerda o'qish imkonini qo'lga kirita olishmasa, yana Qirg'izistonga qaytib kelishmoqchi. O'zbekistonda oliy o'quv yurtlariga kirish qiyin ekani va shartnoma haqqi ham nisbatan qimmat ekani sabab 10 mingdan ortiq o'zbekistonlik yoshlar oliy ta'limni Qirg'iziston janubidagi oliygohlarda olishga qaror qilgan. Davron Xotam, Amerika ovozi uchun Qirg'izistondan.